Assalomu alaykum aziz do'stlar. Biz bugun uyda gaz orqali isitish pechlarini qanday qilib to'g'ri o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Biz bularni to'g'ri o'rnatishni yo'llarini bir ikkitasini o'zimiz bilganlarni aytib o'tamiz. Iloji bo'yicha pechkamizning razmeri bilan bir xil tushish kerak, ko'p katta bo'lib qolmasligi kerak. O'shansiga ahamiyat berasizlar. Ya'ni ko'chaga chiqarganimizda bu turbamiz xuddi ana shu tepaga qarab turishi kerak. O'shanda dud pastdan chiqqan dud tepaga chiqib, atrofga chiqib ketadi tashqariga. Agar buni mana bu biqin tarafdan devorni biqin tarafidan buni ko'rinishda chiqaradigan bo'lsak, xo'p, bu narsaga shamol kelib, shamol qaytarib, dudni ugarda, gazni ugarni ichkariga berib, xo'p, gazni o'chirib qo'yish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi bu holda. Xo'p, yana bir narsasi mana bunday shapkalar bo'ladi. Bu narsani misol uchun devorni biqindan chiqarib, devorni biqindan chiqarib, mana bunday burchaklar orqali tepaga qaratib qo'yiladi va ustiga ko'rib turganingizdek mana bunday shapkalardan o'rnatib qo'yiladi. Bu asosiy qiladigan ishlarimizdan biri bo'ladi. Qo'yib keyingisi esa mana bunday ulangan joylariga xo'p kimdir gips qiladi. Xo'p, kimdir shturish qoldiradi shu ko'rinishda. Bu ham noto'g'ri narsa hisoblanadi. Xo'p, hozirda mana bunday ko'rib turganingizdek falga skochlari chiqqan, xuddi shunga ishlatsa bo'ladi. Bu kuymaydi, yonmaydi hech qanaqa. Orqasida mana bunday oq qog'ozdan o'zini maxsus nimasi bor, qoplamasi bor. Bu oq qoplamasi qog'ozni olib tashlanadi. Bu falgasini o'zi shu ulama joyiga yopishtirib chiqiladi. Bu yopishtirib chiqilganda is-pis ugar-pugarlarni, dud-putlarni chiqarmaydi. Xo'p, shu narsalarga e'tibor berasizlar. Shu sababli shu videoni qilishga qaror qildik va mana shu o'zimiz biladigan maslahatlarni siz bilan ulashdik. Xo'p, keyin yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Xo'p, gazli kraniklar, ya'ni gazni o'chirib yoqadigan kraniklarni o'shanga ahamiyat berish kerak, ularni sifatlisidan qo'yish kerak. Agar sifatlisidan qo'ymasangiz, 1-2 marta o'chirib yoqqandan keyin gazingizni xo'p, gaz chiqarish holatlari bo'ladi o'shanda ham, o'shanga e'tibor berasizlar. Xo'p, keyin yana bir narsani aytib o'tib ketishimiz kerak. Gazni ulagandan keyin uni qanday chiqaryapti, chiqarmayapti, o'shani tekshirishda bilish uchun xo'p, qanday tekshirib ko'rsa bo'ladi. Bu narsani hech qachon gurgut yoqib amalga oshirilmaydi. Bu narsani tekshirishimiz uchun suvga ozgina xo'p, nima qilib ko'piklatib, suvni ko'piklatib, o'sha ko'pik orqali o'sha ulangan joylariga, ya'ni kranning atroflariga qo'limiz bilan surtib, yoki bo'lmasa bironta machalka bilan surtib, o'sha joyidan gaz chiqyaptimi, chiqmayaptimi, o'sha narsani aniqlashingiz mumkin. Xo'p, shu narsani ham esingizda saqlab qoling. Xo'p, videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bo'lsang, iloji boricha buni ko'p yaqinlaringizga yuborib qo'ying bu videomizni. Bizni kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Kelayotgan yangi yil barchangizga omadli va baxtli yil bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.